Eksperiment o'tkazamiz. Hozir Instagramda obuna bo'lgan bo'lsalar 50 ming so'm, obuna bo'lmagan bo'lsalar 10 ming so'm beramiz. Aka, assalomu alaykum. 1 minutga aka, 1 minut. Aka, Instagramga kontent olayotgandik. Instagramimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, realniy 50 ming so'm beramiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz 10 ming so'm beramiz. Oching Instagramingizni aka. Bo'lmaganmi? Oching, oching. Bo'lgan bo'lsangiz, Ya, bo'lmagan bo'lsangiz ham. bo'lmaganmi? Oching, bitta ko'raylik, qo'ying aka 1 minutga aka biz uchun. Qadrli obunachilar, kuzatib turinglar. Keling, ko'rsating. Keling, keling, keling. Instagramlarni ko'rsating. Oching, Instagramingizga kiring. Ushlab turaman aka buni. Ha. Ushladim aka. Instagramga kiring. Tez yurar. Yo, nima? Yozaymi? Ha, yozing. Xo'p, qayerga yoziladi? Berib turing, men yozaman. Ushlab turing. Yozaman hozir, mana. Tez. Bo'lmagan. Va, obuna bo'lmagan ekanlar. Obuna bo'lganlarda hozir 50 ming so'm yutib olardilar. Mana aka, to'xtang endi. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz ham biz sizga hozir 10 ming so'm beramiz. Bering. Mana aka. Ya bo'ldi. Yo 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 yo, bizniki чисто realniy aka. Mana obuna bo'lib qo'yasiz, joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Obuna bo'lib qo'ying, tez yurariga. Salomat bo'ling.